Assalomu alaykum, e'tiboringiz markazida o'zining so'nggi yangiliklari va ma'lumotlariga Sport News informatsion dasturi bugungi dasturimizda. Sobiq Toshkent hokimi Jahongir Ortiqxo'jayev so'nggi vaqtlarda futbolga juda katta e'tibor berayotganga o'xshaydi. Tadbirkor Jahongir Ortiqxo'jayevga savol berildi. Jurnalistlar tomonidan berilgan savol shunday edi: "Siz uchun Messimi yoki Ronaldo?" Jahongir Ortiqxo'jayevning tanlovi qanday bo'lganiga qiziqyapsizmi? Lolazor podkastida ishtirok etgan Paxtakor klubi prezidenti Jahongir Ortiqxo'jayev o'ziga berilgan tanlovga qiziqarli javob berdi. 2019-yilda Jahongir Ortiqxo'jayev Alter Ego loyihasiga bergan intervyusida Messi va Ronaldo savoliga "Men futbolga qiziqmayman" deb javob bergan edi. Ammo-lekin savol Lolazor podkastida yana takrorlandi. Bu safar Jahongir Ortiqxo'jayev Azbek Turg'unboyev deya javob qaytardi. Hurmatli muxlis, siz uchun kim, Ronaldo yoki Messi? Kommentariyada o'z izohlaringizni qoldirishingiz mumkin. Aytgancha bizning Telegram kanalimizga ham o'tib obuna bo'lishni unutmang. Telegram kanalimiz orqali yaqinda bo'lib o'tadigan omadli sovrin o'yinimizda ishtirok eting va qimmatbaho sport buyumlariga ega bo'ling. Navbat O'zbekiston chempionatiga, O'zbekiston Superligasi birinchi turiga qurra tashlandi. O'zbekiston chempionatining 2024-yilgi yangi mavsumiga qurra tashlash marosimi bo'lib o'tdi. Unda birinchi turda qaysi jamoalar o'zaro o'ynashi ma'lum bo'ldi. Birinchi turda AGMK Andijon, Navbahor Dinamo, Bunyodkor Qizilqum, Paxtakor Surxon, Nazaf Olimpik, Lokomotiv Metallurg, Sog'diyona Neftchi. Superliganing birinchi turda eng qiziqarli o'yinlardan biri bu Sog'diyona va Neftchi o'rtasida bo'lib o'tadi degan umiddaman. Rasman Navbahor himoyachisi Xitoy Superligasiga ko'chib o'tdi. O'tgan mavsum Namangan klubida harakat qilgan Milosh Milovich faoliyatini Xitoyda davom ettiradigan bo'ldi. Navbahor sobiq himoyachisi Xitoy Superligasida ishtirok etuvchi Sindao Junior klubi bilan shartnoma tuzdi. Ma'lumot uchun 2023-yilda Milovich Navbahor tarkibida barcha musobaqalarda jami 32 o'yinda maydonga tushib 3 ta gol urdi va 1 ta golni uzatmani amalga oshirdi. Mayli nima bo'lgan taqdirda ham Milos Milovichga biz faoliyati davomida omad tilab qolamiz. Yana bir qiziqarli xabar, Jahon chempionati 2026-yilgi final qaysi stadionda bo'lishi ma'lum qilindi. 2026-yilgi Jahon chempionati final uchrashuvi o'tkazilish stadioni ma'lum bo'ldi. Unga ko'ra yangicha formatda o'tadigan AQSh, Kanada va Meksika mezbonligida Mundialning finali Nyu-Jersidagi MetLife stadionida bo'lib o'tadi. Ushbu arena o'z bag'riga 83 ming muxlisni sig'dira oladi. Bu haqida FIFA matbuot xizmati ma'lum qildi. Final uchrashuvi 19-iyul kuni bo'lib o'tadi. 3-chi o'rin uchun bo'ladigan o'yin uchun esa 65 ming muxlisni o'z bag'riga sig'dira oladigan Hard Rock stadion mezbonlik qiladi. Demak, Jahon chempionati 2026-yilgi final bosqichi Amerika Qo'shma Shtatlarida o'tkaziladigan bo'pti. Mayli nima bo'lgan taqdirda ham Sport News YouTube kanalini uzoqlashmang. Biz sizlarga so'nggi ma'lumotlarni va yangiliklarni berib borishda davom etamiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Kanalga obuna bo'lishni unutmang.